To'rtinchi savol. Genlar bo'yicha qaysi birikmalari bitta gomologiy qatoriga mansub deyilyapti, bolalar? Birinchi formula bo'yicha quyidagicha berilgan. Qaranglar, nomni eslat. SH2 qo'shbog' SH yakkabog' SH qo'shbog' SH2. Qaysi qo'shbog' guruhi diyelarda qaysi guruhga to'g'ri keldi qo'shbog'ni birikishiga ko'ra? Kanyugerlangan. To'ppa to'g'ri, kanyugerlanganga to'g'ri keldi. Keyingisi bolalar, ikkinchisi qaranglar. Quyidagicha yozilgan ikkinchisi. Yozib ko'rsatyapman. SH2 qo'shbog' uglerod yakkabog' SH2 yakkabog' SH qo'shbog' SH2. Bolalar qaysi guruhga to'g'ri keldi? Qo'shbog'larni birikishiga ko'ra diyelarni qaysi guruhga to'g'ri keldi? Kanyugerlangan, kumulyativ, ajralgan qaysi biri? Ajralgan. To'ppa to'g'ri, ajralgan. Nimaga? Chunki ikkita yakkabog'dan keyin qo'shbog' kelyapti. 3 ta bo'lib qolsa ham ajralgan bo'laveradi, bolalar. Esingizda qolsin. Keyingisi bolalar, keyingisini yozyapman. Qaranglar. Uchinchisi SH2 qo'shbog' SH yakkabog' SH qo'shbog' SH yakkabog' SH2. SH3 bo'lish kerak. Bolalar qaysi qo'shbog' hosil qilishga guruhiga to'g'ri keldi? Qaysi? Kanyugerlangan. To'ppa to'g'ri, kanyugerlanganga to'g'ri keldi. Demak, 1-3 javob chiqdi. Keyingisi. Bolalar, to'rtinchisini yozyapman, qaranglar. Xo'p. SH2 qo'shbog' qo'shbog' SH, keyin SH2 OH bergan. Bolalar, qaysiga to'g'ri keldi? Kumulyativ. To'ppa to'g'ri, kumulyativga to'g'ri keldi. Kumulyativ. Xo'p, bu to'rtinchisi edi. Keyingisi bolalar 5. Qaranglar, quyidagicha yozilyapti. Xo'p, SH2 qo'shbog' juda ham e'tiborli bo'lib turinglar. SH yakkabog' SH qo'shbog' SH yakkabog' SH2 yakkabog' SH3. Bolalar, qaysi guruhga to'g'ri keldi? Kanyugerlangan. To'ppa to'g'ri, kanyugerlangan to'g'ri keldi. Bolalar, bizga gomologiy qator degan uchun kanyugerlangan qo'shbog' diyelarni birikishini olishimiz kerak, guruhini olishimiz kerak. Kanyugerlangan 1 da, demak, kanyugerlangan 3 da va kanyugerlangan 5 da. 1 3 5. Javobimiz A javobga to'g'ri keladi. Savollar bormi? Xo'p, yo'q-a. Keyingisi bolalar, keyingi savol 5. Izoprenning to'la gidrogellanish mahsulotini ko'rsating. Bolalar, izopren yana bir nomi nima edi? Sistematik nomenklatura bo'yicha 1-3 butadiyen. To'ppa to'g'ri. 2 1-3 metil butadiyen. butadiyen 1-3 holatda yoziladi. Bu 5-savol. Demak, buni gidrogenlanishimiz kerak. Nima qilishimiz kerak? SH2 qo'shbog' uglerod, yakkabog' uglerod, qo'shbog' Vodorod qo'shimiz. To'ppa to'g'ri. Bolalar, gidrogenlanganda vodorod qo'shamiz. H2. Demak, bunga gidrogenlanadigan bo'lsak, nimani olsa qiladi? Mana bu vodorod to'liq birikkani uchun ikkita qo'shbog' yo'qib qoladi. Shuning hisobiga vodorod to'liq birikadi qo'shbog'larga. Bunda quyidagicha hosil bo'ladi. Qo'shbog'lar yo'qib qoladi. Ikkita qo'shbog' ikkita vodorod hisobiga birikib qoladi-da, bittasi bunga, bittasi bunga. Qo'shbog'lar yakkabog'ga aylanib qoladi. Quyidagicha yozaman. 1 2 3. Demak, 4 va 2 da 3 4 5 4 ta bo'ladigan bo'lsa, mana bunda metil turgandi. Mana bolalar, mana bunda qo'shbog' birikkan edi. Bunda 1 va 4 da 2 metil butadiyen 1 3. 1 mana bu joyda 3 ta. Bu yerda nomini desa 1 3 ta qo'shbog' tutganda vodorod molekulyar holatda yoziladi bittasi va qo'shbog'da ikkinchisidagi bog'larni uzib umumiy hosil qilgan moddamiz bu izopentan hisoblanadi. Xo'p, javobimiz bo'lish kerak. Mana javobimiz izopentan degan javob bo'ladi. Keyingisi 6. Tabiiy kauchuk qanday monomerdan hosil bo'ladi deyapti. Bolalar, qaysi monomerdan hosil bo'ladi tabiiy kauchuk? Bilamizmi? Xo'p, tabiiy kauchuk qanday hosil bo'ladi? Bir eslatib yuboringlar. Ha bolalar, tabiiy kauchuk qanday olinardi?
Qaysi moddadan olinardi? Men kecha rosa qaytarib o'tdim sizlarga. Mana shuni mahsulot sifatida ishlatamiz. Mana bularni ishlatamiz Shinami? dedim. Xo'p, qaysi moddadan olgandik? Shina. Shina to'g'ri. Senim qaysi moddadan olgandik? Diyenlarda qaysi moddadan olgandik? Inabiot. Ha? Inabiot. Xo'p, to'g'ri senim. Inabiot. Qaysi moddani ishlatilishini aytdik shunda. Bolalar, hozir qaysi moddani yozdim mana? 5-savolda qaysi moddani yozdim? Beshinchi savolda qaysi moddani yozdim? Gidrogenlarning qaysi moddani? Izopren. Ha, ana bolalar, izopren. Izopren. Tabiiy qaysi monomerdan olinadi bolalar? Izopren. Kecha yozdirdik-ku. Shin ishlab chiqarishda, plastik mahsulotlar ishlab chiqarishda, bundan tashqari kabellarning ustida bo'ladi dedim, to'g'rimi? Qaysi mahsulot deb so'rayapman shuni. Izopren. Keyingisi 7. Quyidagi uglevodorod tarkibida geometrik izomeriya paydo bo'lishiga sababchi bo'lgan qo'sh bog'larni toping deyilyapti. Bog'lar, mana shuni topishimiz kerak ekan. Xo'p. Demak, qo'sh bog'lar topishimiz kerak. Birinchi quyidagicha yozib olaman. Hammaga ko'rinadi yoqilib. SH3 yakkabog' SH qo'sh bog', SH yakkabog', SH qo'sh bog'. Xo'p. SH yakkabog' SH qo'shbog' SH2. Bolalar, qaysi guruhga to'g'ri keldi mana? Mana bu qo'shbog', mana bu qo'shbog' va mana bu qo'shbog'. Kanyugerlangan. To'ppa to'g'ri. Kanyugerlanganga to'g'ri keldi. Endi bolalar aytayapti. Tarkibida geometrik izomeriya paydo bo'lishiga sababchi bo'ladigan qo'shbog'larni aniqlang deyilyapti bolalar. Shuni topishimiz kerak ekan. Xo'p, qaysilarini hosil qila oladi endi? Demak, nechida turibdi? Bir qarab qo'yinglarchi. Bu yerdan hisoblaydigan bo'lsak, kelib bu yerdan olaylik. Chunki SH2 bo'ladigan bo'lsa, mana bu xato bo'lib qoladi. Kanigullarni olmaydi, o'zi tayyormaydi, yakkabog' bilan birikkan holatda turibdi. Endi bu yerdan sanaydigan bo'lsak, qo'shbog' yaqin bo'ladigan bo'lsa, bu yerda SH2 holatda turgan bo'lsa, bu yerdan sanasada ham o'sha, bu yerdan sanasada ham o'sha. Demak, 1 2 3 4 5 6 holatda sanaydi. Buni xato deb oldik. 6 holatda sanaydigan bo'lsak, bizda qaysilarda qo'shmoq turibdi? 2 da va 4 da turibdi qo'shmoq. Demak, diyenlar bo'lgani uchun 2 da va 4 da turgani uchun 2 4 m so'zini qo'shib aytamiz ekan. Mana javobimiz D javobga to'g'ri kelar ekan.